Green Card yut olmadingiz mi? Unutmayın, unda sizga Grand Visa markazi Amerika Qo'shma Shtatlariga viza olishingizda yordam beradi. Shu kunga qadar ko'p sonli hamyurtlarimiz aynan shu Grand Visa markazi orqali o'z vizalarini qo'lga kiritgan. Xizmatlar sizni qiziqtirsa 71 kodi bilan 205-99-55 raqamiga hoziroq qo'ng'iroq qiling. Ha, aytgancha, Qo'shma Shtatlarga viza olish haqidagi boshqa kerakli ma'lumotlarni siz Grand Visa markazini YouTube kanaldan ham olishingiz mumkin. Kanal manzili kommentariyada bo'ladi. Grand Visa, eng ishonchli hamkor. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfoldi. Xabaringiz bor, 5-sentyabr kuni Rossiyaning Qobuldagi elchixonasi oldida taxminiy sonlarda 20 nafardan ortiq kishini o'limiga sabab bo'lgan terakt sodir etildi. Bugungi roligimizdagi ilk va asosiy xabar ham shu terakt va bu qora harakatni g'arb nashrlari tomonidan Rossiyaga hujum sifatida e'tirof qilingani bilan bog'liq bo'ladi. Endi fakt. Bilmaganlar uchun lokatsiyali eslatma. Rossiyaning Afg'onistondagi elchixonasi Qobulni Dorulomon ko'chasida qat ko'targan binoda joylashgan. Rossiya Tashqi ishlar vazirligining rasmiy bayonotiga ko'ra, 5-sentyabr kuni ertalab Qobul vaqti bilan soat 10:50 da Rossiyaning Qobuldagi elchixonasi oldida terrorchi o'zini o'zi portlatib yuborgan va buning oqibatida Rossiya elchixonasining 2 nafar xodimi shu yerni o'zida jon bergan. Reuters agentligi shu terakt bo'yicha xabarlarga ko'ra esa terrorchi deya ta'kidlanayotgan shaxs Rossiya elchixonasi oldidagi kishilar ko'p to'plangan tomonga qarab yugurgan. Yaxshiyam uni Rossiya elchixonasi oldida qo'riqchilik qilayotgan Taliban askarlari xavfni sal oldinroq sezib, uni otib tashlagan. Reuters'ning faktlariga ko'ra terakt natijasida 18 nafar kishi halok bo'lgan va 20 nafar kishi jarohat olgan. Peshgon News agentligini bildirishiga ko'ra esa Rossiya elchixonasi oldidagi portlashda 20 nafar kishi qurbon bo'lgan. Al Jazeera'ning so'nggi xabarlariga qaraganda esa Rossiya elchixonasi oldidagi terroristik hujum 8 nafar kishini yostig'ini quritgan va Al Jazeera'ning yozishiga ko'ra ham o'zini o'zi portlatgan terrorchini elchixona oldida qo'riqchilikda turgan Taliban askarlari shu zahotiyoq otib tashlagan. Bordi-yu terrorchi elchixonani odamlar gavjum qismiga yetib borsa, u holda qurbonlar soni 100 nafardan ortiq bo'lishi mumkin ekan. Endi gapni qisqa qilgan holda Afg'onistondagi bu qo'poruvchilik harakatiga rasmiy Kremlning fikriga yuzlanamiz. Rossiya Tashqi ishlar vaziri 5-sentyabr kuni Tojikiston Tashqi ishlar vaziri Sirojiddin Muhriddin bilan muzokaralarni terroristik hujum qurboni bo'lgan 2 nafar Rossiya elchisi xotirasiga sukut saqlash bilan boshlagan va o'z nutqini u Rossiya hukumati Afg'oniston rasmiylarini bu harakat boshida turganlarni ayovsiz jazolashiga ishonadi degan gaplarni ishlatgan. Bundan kelib chiqadiki, terrorchini aniqlash endi Afg'oniston huquq posbonlari xizmatiga bog'liq bo'ladi. Ha, aytgancha, yer sayyorasini faxr va iftixori, shuningdek, inson huquqlarini yerdan boshqa barcha sayyoralarda himoya qila oladigan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Afg'oniston hukumatini rasman barcha davlatni Qobuldagi elchixonalari qo'riqlash xizmatidagi qo'riqchilar sonini oshirishga chaqirgan. Bu ishni Taliban Birlashgan Millatlar Tashkiloti aytmasdan 2 soat oldin qilib, barcha mamlakatlar elchixonalari oldida qo'riqchilar sonini keskin oshirilgani to'g'risida rasmiy bayonot berib bo'lgandi. Endi esa Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyning xotini Yelena Zelenskayani Britaniyaning BBC agentligiga bergan intervyusida britaniyaliklarga qarata aytgan gaplariga to'xtalsak, Yelena Zelenskayani bildirishiga ko'ra, britaniyaliklar hozir o'zlaridagi narx navoni osmondaligiga Ukrainani ayblamoqda va bankdagi har bir funtini sanamoqda. Ukraina esa bu paytda har kuni yo'qotayotgan millionlab dollarlar u urushda qurbon bo'layotgan askarlarni sanamoqda. Shuning uchun britaniyaliklar Ukrainani va Zelenskiyni ayblashni to'xtatib, yashashda davom etishi kerak. Shu o'rinda Qo'shma Shtatlarning sobiq prezidenti Donald Trampni Mississippi shtatida 5-sentyabr kuni gapirgan ishonavering tarixiy nutqiga yuzlanamiz.
Gap shundaki Fox News kanali orqali to'g'ridan to'g'ri olib ko'rsatilgan Donald Trampni Mississippi shtatidagi nutqida Trump bugungi kunda dunyoda haqiqiy lider prezidentlar faqat 2 dona va ular ham bo'lsa Putin bilan Xi Jinping degan gaplarni aytgan. Bundan ham o'tib tushgani esa men prezident bo'lganimda jiddiylik bo'yicha men ular bilan bir safda bo'lardim. Negaki men Putin bilan ham Xi Jinping bilan ham juda a'lo darajada muzokaralar olib borganman degan. Donald Trump'ni bu gaplaridan keyin esa Trump'ni bu safar ham prezident bo'lishiga yana bir qadam qoldi deyish mumkin. Bu aytilgan so'nggi taxmin Fox News'ni izohi edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.